Assalomu alaykum. Mana bugun biz Anor Artemiy o'z ofisida, ya'ni yig'ildik. Bugungi kunda hozir Koreyadan barcha Artemiy mahsulotlari tez va oson promotionlari bilan yetib kelmoqda. Hammangizni Muhayyofon komandasiga taklif etamiz. Biz bilan birgalikda Artemiy kompaniyasida ishlab, katta daromadlar va yutuqlarga erishishingizni tilab qolamiz. Bundan tashqari, promotionlar faqatgina Iqbolxon strukturasidagina bo'ladi. Sizlarni ham mana shunday promotionlarni egasi bo'lib, Artemiy kompaniyasining mahsulotlaridan iste'mol qilib foydalanishingizga taklif etamiz.